Agar savol bo'lsa, hozirgi kunda narx taraflama yoki dizayn taraflama hammani ko'nglidan javob keladigan firma Realme C35. Ko'pchiliklar so'ragan ekan, narxlari va dizayni to'g'risida kamroq ma'lumot berib o'tgan. Hozir do'stlar, ma'lumot berib o'tamiz. Sizlar uchun mana shu pachkada ochamiz. Kelsangizlar, mana shu pachkada ochib olasizlar inshaalloh. Mana do'stlar, telefonchamiz orqa dizayni 50 megapiksel kamerasi bo'ladi. Mana 4 burchak tuzilishi, otpechatkasi yonida. iPhone 12 iPhone'larga o'xshab ketadi. 4 burchak dizayn berilgan, orqasi shishali. Mana shuni yonib turadi orqasi. Do'stlar, komplektatsiyasida yana korobkasida 18 watt bitta zaryadka bloki bor. Mana va kabeli chiqadi. Mana shuncha narsasi bor. Tek chiqoli yo'q ekan. Boshlaymiz. Do'stlar, telefonchani yoqib oldik. Hozir kamerasini ko'rsatib o'tamiz. 50 megapikselga arziydimi, yo'qmi? Ketdik mana do'stlar. Ha, kamerasi. Ko'rganlaringizdek do'stlar, baho berasizlar kamerasiga 50 megapiksel kamerasi. Mana frontal kamerasi. Frontal kamerasini ko'rsatib o'tamiz. Ana do'stlar, frontal kamerasi 16 megapiksel frontal kamerasi. Do'stlar, magazin Bekmobil'da olishlaringiz mumkin. Narxi 64 TL'ga 11990 rubl, 128 TL'ga 12990 rubl. Murojaat uchun telefon nomerlar, savollaringiz shu yerda chiqadi.